Bismillahirrahmanirrahim. Emekdaş aka ukalar to'g'risida savol berilib, necha martadan keyin emekdaş bo'ladi? Bu savolda aytilgandek, Imom Shofiy mazhablarida 5 marta emish bilan mahram bo'ladi degan. Bunga dalil Oysha roziyallohu anhuning hadislari sahihda kelgan. كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات معلومات يحرمنا ثم نسخنا بخمس رضعات معلومات يحرمنا عشان أمزة تدرك القرآن ده آيات باردة 10 مرتة إمزش محرم قلادة ديگن آيات كيجن بآيات منسوخ قلندة 5 مرتة إمزسة محرم قلادة ديگن آيات بلند وكيجن منشو آيات عمل ده خالده ديگلر منشو نالب مشافي 5 مرتة إمزسة محرم بولاده ديگلر بو 5 مرتة دن مقصد 5 marta bola so'rishligi emas, 5 marta bola to'yib o'zi ko'kragidan o'zini tortishligi. Ya'ni 5 marta bola qorni to'yishligi degani, 5 marta so'rishligi degani emas. Keyin jumhur ulamolar mazhabida esa, ya'ni aksar ulamolar mazhabida har qanday emizish agar bola 1 marta to'yib emsa, shu bilan mahram bo'ladi. Agar bola 1 marta to'yib emsa, shu bilan mahram bo'ladi. Bunga dalil Alloh taoloning so'zi. va ummahatukum allati ardo'nakum sizlarni emizgan onalaring sizlarga mahram dedi. Ana bunda Alloh taolo Qur'onda sizlarni emizgan dedi. Demak, bir marta emizish bilan ham emizgan degan nom hosil bo'ladi. Shuning uchun jumhur ulamolar aytganki, bir marta emizish bilan ham mahram bo'lib qoladi degan. Endi boshqa bir hadisda kelgan Rasululloh hadisda aytganlarki, la tuharrimul massatu wal massatan wal imlajatu wal imlajatan. Bola 1 marta 2 marta ko'kragida so'rishligi mahram qilmaydi. Va bola 1 marta 2 marta ko'kragida og'ziga olib chiqarishligi mahram qilmaydi deganlar. Mana shu hadisni olib Shofiy rahimahulloh raddiya bildirgan jumhur ulamolarga, lekin bu hadisdan raddiya chiqmaydi. Sabab bu hadisda hozir 1 marta 2 marta so'rish yoki 1 marta 2 marta ko'kragini bolani og'ziga solishlik deyilyapti. Ya'ni bu bir necha marta emizish deb nomlanmaydi. Shunchaki bir marta, ikki marta so'rishligi. Bu bilan haqiqatda mahram bo'lmaydi. Bu jumhur ulamolarda aytilayotganda hozir bir marta emizish deganda bu bir marta to'yib bola emishligi. Rasul hadis aytganlaridek, innamal rido'atu minal maja'a. Innamal rido'a minal maja'a deganlar. Ya'ni emizish qachon mahram qiladi? Agar bolani ochligida to'yib emizgan bo'lsa. Mana shu hadisni olib jumhur ulamolar aytganki, demak bola ochligida bir marta to'yib emadimi? Mana shu bilan mahram bo'lib qoladi deyishgan. Bu jumhur ulamolarning mazhabi. Bunda boshqa mazhablar ham bor. Ya'ni lekin rojih qavlda mana shu jumhur ulamolarning mazhabi rojih bo'ladi. Ya'ni bir inson bir xotinga uylanmoqchi bo'lsa, o'sha xotin bilan uni emizgan ayol bir marta emizgan bo'lsa, shu bilan u xotin unga mahram bo'lib qoladi, unga uylana olmaydi. Bu ehtiyot chorasidan. Bunga dalil Uqbat ibn al-Haris roziyallohu anhudan kelgan hadis. U kishi bir xotinga uylangan bo'lganlar, keyin bir ayol kelib, inni ardo'tuhu wallati tazawwaj. Men Uqbani ham emizganman va u uylangan xotinini ham emizganman deb bir ayol da'vo qilgan. Shunda haligi Uqba inkor qilgan. Men bilmayman sen meni emizganligingni, xotinimni ham emizganligingni degan, xotinini ahlidan so'ragan. Xotinini ahli ham bizam bilmaymiz bu ayol emizganligini degan. Lekin Uqba bor Rasulullohga shu hodisani aytganda Rasululloh aytganlar: "Kayfa vaqad qil" deganlar. Ya'ni qanday yasha olasan endi? Shubhali bo'lib qoldi xotining. Ajrash deganlar. Keyin ajrashgan va xotini boshqa yerga tegib ketgan. Mana bu hadisdan dalolat chiqardiki, demak, bir odam bir xotinga uylanishda shunaqangi bir marta emizgan degan gap bo'lsa ham uylanmaydi. Bu ehtiyot uchun. Bir marta emizgan degan gap bo'lsa ham uylanmaydi. Lekin mahram qilish borasida esa narigi mazhabni lozim tutiladi. Ya'ni bir odam bir erkakda bir ayol masalan o'ziga mahram deb bilishligi uchun yoki uni mahram qilmoqchi bo'lsa, masalan bir ayol bir o'zini o'g'liga bir qizni mahram qilmoqchi bo'lsa yoki o'zining qiziga bir o'g'ilni emizdoshlik orqali mahram qilmoqchi bo'lsa, mana bu holatda bu shubhali bo'lgan mazhabni olinmaydi. Ya'ni jumhur ulamolar mazhabi hozir bir marta emizishlikda shubha tug'ilib qolyaptimi, buni olinmaydida Shofiy rahimahulloh mazhabi olinadi. Ya'ni tamomiy mahram bo'lishligi uchun unda 5 marta emizishlikni shart qilib qo'yiladi. Bo'lmasam unda mahram hisoblanmaydi. Mana bu hozir savolda so'ralayotganda ham agar bir ayolda demak bir akasi emizdoshman deb da'vo qilsa, emizdosh akaman deb, unda agar bir marta, ikki marta emgan bo'lsa, bunda shubhadan chiqishlik uchun mahram deb hisoblanilmaydi. Chunki buni ortiga ko'p hukmlar bog'lanib ketadi. Bu asl hukmga qaytiladi. Asl hukm, ya'ni
va tahqiq mahram bo'ladigan hukm bu Shofiy rahmulloh mazhabi 5 marta emishlik. Yuqorida aytganimizdek, hammaga dalil bor. Shuning uchun ikkala holatga ham, ya'ni mahram qilishlik yoki xotin bo'lishlik masalasida ikkala mazhabga amal qilinadi. Bunda bir yo'la bitta mazhabni rojih qilib bo'lmaydi. Ya'ni masalan jumhurning mazhabi rojih yoki Shofiyning mazhabi rojih to'g'ri deb bo'lmaydi. Yuqoridagi holatga qarab batafsil amal qilinadi. Alloh taolo